Bolasini ovozcha. Qornida bolasi bormi yo'qmi? 2 oylik hozir o'zi. 2 oylik. Ko'ryapsizmi? Ko'p gapiraman. Qirg'izistonda xonojilarni olib turganda mana bo'g'oz chiqadi o'zi sraz yonida bolasi bor, qornida ham bolasi bo'ladi. Qancha muddat boqilgan deb o'ylaysiz? 4 yil. Jonivorni qarang. Yo'q, haliginda siz 75 million kami bor dedingiz. Kelishtirib beramiz. Yo'q, men hozir maqtaganimga ishonmang, bu mollar bo'lmaydi umuman. Yo'q, sen buni puliga olindan boqqan yaxshi. Bilgan, endi martlik qilmay yo'q. Mandagi mart. Mana qorg'onli mart yigitsiz. Mandagi mart chiqadimi? Ha, chiqadimi? Baraka kelsin. 35 ga? Yo'q. Ha? Yo'q. Qo'yasiz. Ikkaga. Xudo xolasa 5 tasini Miosda sog'lom yechimlar deb biz oldimizga kelgan insonga biz beramiz. 5 kishiga. Mana buzov tukida, qarang farqi bor-da. Hozir necha pul bo'lyapti buni bilamiz. Masha aka borki, aka keling-keling, aka keling. Bu yoqqa o'tib qolgan. Aka keling, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima gapki? Xudoga shukr, baraka. O'zingiz zo'rmisiz? Rahmat, xudo shukr. Bozorda zo'risizmi? Bo'ladigan mol boshidan ma'lum deganda, bunaki o'sha boshidan haqiqiy mana ma'lum bo'ladi. Bo'ladigan bola. Bola. Ishqim. Mol devordim bo'ladimi? Assalomu alaykum Sardor Oskar, hurmatli tomoshabinlar. Sizlar bilan biz yana men Islom Sardor va Muhammadjon. Assalomu alaykum. Yoshlar guruhidan birgalikda biz mol bozorida boshladik. Bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on Shohidon mol bozori juda ham katta bilasizlar. Bu yerda hozir sizlarga bitta savolim bor. Bugungi sanani aytib o'tadigan bo'lsam 9-iyul hafta kuniga seshanba kuni bo'ladi. Sahar mardonlab kelaverasiz, soat 2 dan boshlab yo'q, soat 9 gacha bozor aktiv holatda bo'ladi. Biz hozir olingan va sotilmoqchi bo'lgan mollarda va bitta savolim bor. Aka necha pul bo'ldi? 2tasi 10 ta. 2tasi 10 ta. 7 million. Bo'ldi. 16 yarim. 16 yarim bo'ldi. 6 million 700. Juda ham zo'r, rahmat. Aka necha pul bo'ldi? 7 million 200. Xunojon. Xunojoncha 7 million 200. Shves parodalardan. Endi bitta savol sizlarga. Hozir mana sotilganlar narxlari ko'rdinglar buzoqchoqlarni. Sizlar hozir bu yerda. Demak, nima bo'lar? Yaxshi. Simmental mol bor ekan. Aka necha pul aytdi? Aka 16 million aytyapsiz. Qancha so'rashdi? 13, 14 ga bo'lgan. 13, 14 gacha savdosi bo'lyapti. Simmental olib boqqanmi yaxshimi yoki shves parodalardan olib boqqan yaxshimi? Nima deysizlar? Nima deysiz siz? Shves. Shves. Da. Shves parodalardan olib boqqan yaxshi. Xo'p, demak, bu yerda ko'radigan bo'lsak, shves parodalardan olib boqqan yaxshi. Hozir mol bozori ichkarisida narxlarni ko'rib chiqamiz. Birov savdo qilmadi. 100 ming o'tib berasiz. Aytaman, men aytyapman, sizga men uchun bo'ladi. Yarim-yarim qilinglar-chi. Bu issiqda bo'lmayapti aka. Sizlarda ham issiqmi bo'lib ketyapti. Qalas. Qo'l uyga borgandan keyin. Qanaqasi yaxshi? Bil bilan uramasa kerak. Islom bo'ladi. Qayerda? Tanjirmilda chiqarildi. Demiz ko'p. Quramadami? Ha. Nech pul savdosi bo'lyapti? 100 kamdi, 100 kamdi uryapsiz? 5 million 800. Bu 100 kam berdi-ya. 5 million 800. Nima bu? Buqa. Buqacha. Zoti. Zoti. Zoti Eston. Estonni qarindoshim yo oldida o'tib ketganmi onasi? Onasi oldidan o'tib ketgan. Ha, bo'lishi mumkin chunki sochiga hozirdan oq tushdi bechorani bor-ku. Egasiniki ham oq tushgan. Aka ana. Voy. 100 yurdilar. 59 so'raydi. 58 so'raydi, 59 ga chiqdilar. 50 ga bo'lishganda 50. Yo'q, 100 qo'shdilar. Xalqdan uzr oldim. Aka bering. Bo'k. 50 ming o'tib bermaysiz.
Yıllık. He bitti. Aka biz. Foyda bering. Şunçası bana, şunçası qarab turibdi. 50 mingdan bo'lishdi. Bor, bor shuncha odam. Aka beringmi? Bagazimdan suv qattiq turibman. Ketdi, ketdi. Endi bari tosh bo'lmaydi. Aka bular ham tirikchilik ekan, asfal ekan. Xursandmisiz? Cho'zvar, pullar, nima qilib, kostyumlar sig'may qolsin bular. Pullar chiqib qolsin deyapti. Barakadan beringchi bitta. Yelkan chiqarib qo'yingchi bitta. 3-4 marta siz berib yuboringlar, vakash naqsi. Demak, olaring. To'g'risi oyog'ini orqaga olaring, lekin men siz foyda qiling deb aytaman. Yo, to'g'ri tushuning. Vay berildi oke. Xursandmisiz? Ildor aka. Oke berildi. Olaymi? Oqol chiqib qoladi. Voy aka 50 mingga ya. Bering. Rasxot bu. Oke. Fas qo'l chiqib ketsa 500 mingga tushasiz. Bora tushiring. Xursandmisiz? Xursandmisiz? Baraka deyib chiqdi. 50 minut berasizmi? Yo, 25 minut berasiz. Hayronaqa bering baribir. Ha, ozgina. Voy, qo'shilib qo'yinglar. Xursandmisiz? 25 minut bering. Voy, aka ham qo'ymadilar. Aka ertalab choy bilan nima ichdingiz? Tosh bilan choy zahtirib chiqdingizmi? Yo, sariq yo'q. Sariq bilan. Yumshoq bo'lish kerak, bo'lmasa aka. 6 millionga ketdi mana shunimiz. Shu menimcha mana da yana bor ekan. Rasa payda yetdi. Ha. Jonivorlar. Nech pullar bular? 7.5 dan kami bor ekan. Ana lekin boshqacha chiqaring-da, mana shu joylar. Ha, bo'ldi. Sardorga menim shu uyga borganlarni bint bilan o'rab gipsga qilib, hali bitta prikol bor, morprish degan aka. Chustdan bir bola kelibdi, 65 kilo olay dedilar-da. Kostyumda kelgan bo'ladilar, hali baraka bo'laverib, qo'l uzayib ketib, kostyum baraka chiqmagan bo'ladi. Kimdir ko'rgan bo'lsa, morprishni kommentariyaga yozib qoldirasiz. Bo'lganlarsa, ashakamizni ham topib qo'ying. Assalomu alaykum. Chachasi. Ha, kim ko'rgan bo'lsa kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Bu albatta hazil, haligi bitta oyoq kiyimi bozorda devorda yo'qdi yuribdi, bir kishi ushlab olgan deb. Ana shu joylarini eshitganlar bo'lsa yozib qo'yasizlar. Mol purish aka sizlarga ham chiqadi. O'zimizni Yesindan. Bo'lmasa, bu yoqqa narxlar tanishtiramiz, boshlaymiz. Ketdik. Xo'p, quyosh ham juda ham avjiga yetib keldi. Muhammadjon nima deysiz, achkin taqib olaman. Bemalol. Noqulay bo'lmaydi-a? Yo'q. Endi to'g'ri tushunasizlar. Mol zotini olishni bilmasang, targ'il mol olib boq. Chunki bunda hammasi yo'q mujassam. Qora deysizmi, shvestniki, sariq deysizmi, estonniki, qizil deysizmi, hammasidan bor. Nech pul aytyapmiz buni? 10 million kami bor. Sutga to'ygan, suyagi zo'r, stakan tuyoq deganlari bor-ku, 100 talik deb qo'yishadi. Qancha so'rashdi? 87. 8700 gacha savdosi bo'pti shu buqamizni. Ko'radigan bo'lsangiz, targ'il. Omon, juda chiroyli, to'qol ekan. Zo'r bo'ladi, xohlasa. Hozir yirilashganda juda chiroyli bo'ladi, deymiz borib. Yirilashganda juda chiroyli bo'ladi. Bu yoqqa dal hozir yuramiz. Qirg'iziston buqalari, buqmalar, semizlar hammasini ko'ramiz, xohlasa. Ketdik. Xo'p. Uchi yozdi chillasi, lekin mol hali tulamagan. Mana shu mollar tulamagan. Ko'radigan siz endi buni buzoq tuki deydigan bo'lsangiz, lekin u kattalarda ham bor, tulamagan. Ularga miyosta qilish kerak, sarvar. Yomon asorat. Yomon. Miyostani qilsa, birinchi o'rinda сразу mashli tulashni boshlaydi. Ikkinchi o'rinda yuvintirsa, anchagina yordam beradi. Albatta. Endi hech bo'lmaganda bunaqa issuvni bir haftada 2 marta ha, nari borsa bir marta cho'miltirib turish kerak-da. Mana bu buzov tukida, qarang, farqi bor-da. Hozir nechi pul bo'lyapti buni bilamiz. Assalomu alaykum. Buzov, nechi pul aytyapsiz, nechi pul bo'ldi? 12 ham bor deb 9 ham bo'lishi.
12 kan bor deyapsiz. 9.5 savdosi bo'ldi. Juda ham chiroyli. Hozir savdosi bo'ldimi? Bo'lgan 2 million deyapti. Qaysi birini? Mashina. 12 million. O'n suyagi zo'r ekan haqiqatan bo'ldi. Yaxshi narsa ekan 12 million. Endi ko'ryapsiz bozorda. Tushdi. Iloji. Birovga jichcha kam, birovga jichcha oshiq. Mol bilgan olayapti. Ha. Mol bilmagan. Mol bilmagan ham olayapti. Oldim berakami bulla. Bo'lyapsiz-da bozorda. Mol bilmasang targ'ilmoq olgin. Targ'ilmoq. Aytdim shu gapni borku. Xo'p, bu yerda ko'radigan bo'lsalaring, mana har xil mollardan bor. Qaysi? Qaysi va Abdug'oppa? Qaysi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchab qolmaysiz? Molla ko'paytiryapsizmi? Qirg'iziston. Ish ketdimi? Ha. 12 ga sotildi bu, ha? 50 ming kam. Yo'l kirasiga. Qochchicha? Surbaydan dedi-yu. Barishing diqqa. Bu Abdug'oppar jiyanim, shu uchun aytib hazillashyapman. Davay. O'tir. Nahalada yorib tashlaydi qaraydi. 12 millionga sotildi jonivor. Qanchaga? 50 ming kam 12 million. Nima deysiz opoda? Nima deysiz? Yaxshi. Nahla. Yaxshi, yaxshi. Qimmat marzon. To'g'risini ayting. Qimmat, qimmat. Qimmat, Husanboy. Ismingiz nima? Assalomu alaykum. Hasanboy. Hasanboy aka. Husanboy aka. Men seni har kuni ko'raman. Yashang. Haligindan. Shohidon, yor, tergacha hamma yerda olganing hammasini ko'raman. Ha. O'sha yo'q, bayda qandaydir haligim. Hozir men katta 400 kilolik tirik vaznda 15.5 16 ga yaqinga sotdim. Aha. Sotdingmi? Bu sotdim. Bu buni oldida 3 barobar katta. Katta. Ham semiz. Lekin bu narsani bittaligisi bor, ko'pchilik qirg'iz u ham, qirg'izdan olganman. Yo'q, u ham qirg'izdan shivaslar, lekin hali effekt ertagi mana bu zo'r bo'ladi deysizmi yo narigimi? Yana boqsa. U yaxshi. Bu yaxshi bo'ladi, bari. Endi bu bozor. Bozorda bir qolipi bo'lmaydi. Qolipi bo'lmaydi, to'g'ri. Xuddi o'shanda. Sizning fikringiz qimmat, to'g'rimi? 8 dan ortiq ortiq. 8 dan bo'lsa vaqti zo'r bo'lardi. Qanday shunaqa zamonlar kelsa edi. 8 dan hozir mindaydi ham bermayapti bor-ku. Bunda bilmadim, yo pulda baraka bo'lmayapti, yo u yoqda joy qimmat. Pulda baraka bo'lmayapti. Hozir mana shu buzovimizni so'raymiz, qancha bo'lganini. Qori nechta o'latyapsiz? Yo oldingizmi? Bular 2.5 dan kami bor deyapsiz. Hasan bo'yicha 8 milliondan savdosi bo'ldi. 9.5 dan kam bor ekan, 8 milliondan savdosi bo'pti. Nima deysizlar endi? Bu yog'i endi mana shunaqa bo'lyapti savdo. Ko'radigan bo'lsangiz. Qalay Muhammadjon, charchab qolmadingizmi? Yo'q, yo'q. Hammasi zo'r. Nech pullar, nech pulgacha shogird? Shaga, nima gap? Bu yog'i nech pullar boshlanadi? 7 milliondan. 7.5 dan boshlandi. 8.5. 10.5. Ketdi 14 gacha. 13 gacha. Assalomu alaykum. Aka qalaysiz? Charchini. Olyapsizlarmi? Zo'r Abdug'opporni nomerlarini qo'yib o'tkazamiz. Hozir qizg'in savdodalar. 93lik 204 24 92. Yodlamam o'p, siz Sardor aka. Demak, necha yildan beri bularni ko'rsatib olaman-ku. Davay, savdolarga omad. Abdug'oppa. Sog' bo'ling aka. Suvingizni bersin. Voy, maladis. Ikkita sotdik deyapti. Ay, krasavchik. Shustri. Haligi bo'ladigan mol boshidan ma'lum deganda, buniki o'sha boshidan haqiqatan mana ma'lum bo'ladi. Bo'ladigan bola. Bola. Ey, ishqim. Mol devordim bo'ldimi? Issiq ta'sir qilyapti. Alki buni buyurmaysizlar, issiq, juda issiq. Men endi molni ko'rsatib gapirib yuboribman. Mana bu yerda boqmola. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nech pullar bular? Daho xolasi. 13 dan qaytyapsiz.
Necha kilo vesi bor? Primerno, o'rtacha. Buni bilmayman. Vesini bilmaysiz. 13 yarim deyapsiz. Qancha savdosi bo'ldi? 12 yaqabaqa. 12 yaqabaqa. Mana ularchi. Bular o'shdaqa. Bular ham bir xil. Yo'q, buni bilmayman. Ha, mana ikkita. Ikkita ko'chatlar boqdi. Tushunarli. Rahmat. O'z yaxshisiz. Charchamang. Alloh razı olsun. Sağ bo'ling. Xo'p, bu yog'iga aka nech pul aytyapsiz, bilgo? 14 deyapsiz. Bu Qozog'istondan kelganmi, qayerdan kelgan? Rossiyadan kelgan. Altaydan. Zo'r. Tonidan mana bilsa bo'ladi. Zo'r, haqiqiy zo'r. Molni zo'rligi. Bu Angus qandoshi. Angus qandoshi. Nech pul aka? 11 kam bor deyapti. 11 kam bor. Bozor 94 deydi. 94 ga savdosi bor. Juda ham zo'r. Gap yo'q aka. Rahmat. Xo'p. Bo'qma bu qaladi, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Muhammadjon. Labi. Bunda yuramizda mana shu yerda. Nech pul aytilyapti ekan? 33 million savdosi bo'lyapti. 40 million aytilyapti, 3 tasi 33 million savdosi bo'lyapti. Men yarim bo'ldi mana. Buni tayin kirib tozalash, ezish hammasi. Yo, mayli, bor ekan qarabmiz. Hop, salom alaykum. Gapiring, gapiring. Bevalol, bevalol. Bor. Uchib ketasiz, sizlar uchib ketasiz. Ha, qubuganmi? Yana chiqamiz ota. Bunda Mojajon. Ozgina foyda qiling. Qimadingiz bo'lsa. Foydara kirdimmi? Kechirsiz, bitta barmoq so'raylik. Sizga 500 kerak emas. To'g'risi. Mana haqiqatga yuringlar. Gapni yomon. Ya, yarim bo'l oling bersa, bir aka. 33 bo'lyaptimi aka? 33 yarim bo'lyapti. 33 yarim. Bor bir aka. Martga mart o'ynayman. Bor. Bor. Odiljon, endi martlik qiling, yo'q-ku? Mandagi mart. Mana qolgani mart ketishi. Mandagi mart chiqadimi? Ha, chiqadimi? Baraka kelsin. 35 ga. Yo'q. Ha? Yo'q. Qo'yasiz. Ikkaga. Ikkaga. Ha. Men sizga muddatlarni 5 ga oldingmi deyapti. Mana shu 3 ta. Bildingmi? Xo'p, 40 million baho aytilyapti. Hozir 33,5 savdosi bo'lyapti. Lekin bir narsani qoyil qoldim. Menga birinchi eshitilishida g'alati eshitildi, lekin Samarqandda shu dallollarni mol jallob derkan. Jallob? Mol jallob. Toshkentchaga olib ketib qo'ymang. Yo, yo, yo. Men u narsani o'ylaganim yo'q. Ha, emas, o. Yo, yo, to'g'ri. Mol jallob deysharkan. B. Ha, mol jallob deysharkan. Samarqandliklar bo'lsa yozib qo'yasizlar. Men buni Samarqandga bozorlarga borib yurib, mana Roma bilan ko'rishganda mol jallobga telefon qilib, telefonida qilganda ko'rib qoldim va shu tariqa keyin handalakda ham gapirib chiqdi. Shundan keyin men haqiqiy bildim. Rostdan ham shunday deyishar ekan. Bu endi bilmadim, tojikchasigami, o'zbekchasigami yo u yerda shevasidami shunaqa. Endi buni kommentariyada bilib olamiz. Kommentariyada bilamiz. Samarqandliklar bo'lsa yozib qo'yasizlar va yana qayerlarda yana ki dallolni baraka qilib o'rtaga tushuv uchun dallolni sizlarda nima deyiladi? Toshkentda nima deyiladi? Dallol. Dallol. Bizda ham dallol. Qolgan joyda qanday? Andijon, Farg'ona, qolgan joylarda qanday? Ayniqsa Xorazmda qanday? Xorazmlik. Xorazmda dim yaxshi. Bilmayman. Bilmayman. Lekin Xorazmlik og'li gumirlatishadi. Lekin andijonliklarga aytadigani yo'q. Like bo'yicha. Like bo'yicha. Menimcha Andijonga aytadigani yo'q. Meni nazarimda Xorazmga aytadigani yo'q. Balki men Xorazmga borib ko'rmaganman. Dim yaxshidir u yerda. Xudo xolasa Xorazmga ham boramiz, og'alar chaqirsa. Albatta, buni kommentariyada ham bilamiz va aktivda ham ko'ramiz. Aktivda. Xorazm Andijon. Bu yerda viloyatlar ajratish anaqamiz yo'q, faqatgina aktiv bo'yicha. Aktivda ko'rish maqsadida. Men aniq bilaman, andijonlik akalarimiz nomerada. Andijon juda ham ko'p videolarda poddeshda zo'r bo'lishadi. Ya qo'y. Haqiqiy Rossiyada ishlab ko'rganimda, musofirchilikda bo'lganimda ham ko'rganman. Umuman bu Andijonni nargil chekkasidan, bu Andijon bu chekkasidan, lekin poddesh bir-biriga qiynalganda boshqa bo'lganda zo'r edi. O'xtaydi. Qo'y qolganman, lekin boshqa viloyatlarda mana shuncha 7 yildan beri blogerlik qilib viloyatma viloyat yuribman, lekin bu narsani hali ko'rmadim. Buni isbotlaysizlar.
Albatta buni ko'ramiz, lekin aynan Xorazmda xuddi shu narsani men o'zim ko'zda kechirdim. Juda ham anchadan beri Xorazmga qatnab yuramiz, o'zingiz bilasiz. Va aynan poddержка bo'yicha, bir-birini qo'llab-quvvatlash bo'yicha Xorazmlik ahli lekin kommentariyada ko'ramiz. Gapi Xorazm, Andijon. Bitta bosamiz. Bitta bosamiz. Xorazmlik ahli, bular esa Andijonlik akalar. Andijonlik akalar. Anjallik. Anjallik akalarimiz bor. O'zim akaxonlarim bor, Andijonlik. Gap yo'q. Ko'ramiz. Ko'ramiz. Mana uchtasi, ha? 1 2 3. Bular Qirg'izistonnikmi, o'zimiznikimi? O'zimizniki, Qirg'izistonniki, aralash. Aralash. 15 dan aytdingiz, necha pul savdo qilishdi? Jupini 27. Jupini 27. Mana ikkitasi, ha? Yaltiroq. Jupini 27. Zo'r aka. Mana necha otdelni? 13 million 100 savdosi bo'pti mana uni o'zi. Yakka bo'lib. Rahmat. Hop, necha kilo vesi primerni? 100 kilo, 110 kilo. Qirg'iz vesiga. 100 kilo, 110 kilo atrofida chiqadigan ushbu mollarimiz, boqma buqalar. Narxlari shunday bo'lyapti ekan, o'rtacha. Endi bu haligi taxmini. Ustoz, mana nimaga jaydari deyman mana, jaydan ashi. Nima bo'lsa, shu ana mana shu qilig'i yomon bo'ldi, bor-ku. Ehtiyot bo'lamiz oyoqqa ayniqsa. Jaydarini mana shunisi yomon. Hamma molni aynitadi, bor-ku. Ustoz zirib. Mana mol qaysinga o'xshayapti? Televideniya aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka charchayapsizmi? Rahmat, uzlaringiz. Rahmat, yaxshimisiz? Sardoriz YouTube kanal aka. Mol yozadi. Sardoriz. Yaxshimisiz? Rahmat. Qayerdansiz? Kujron, To'raqo'rg'on. To'raqo'rg'on, Kujron. To'raqo'rg'on, Kujron? Kujron qishlog'i. Ha, Kujron. Charchamayapsizmi? Ha, zo'r. Buni egasi kim ekan? Nech pul aytyapsiz? 14 million. 14 million aytyapsiz. Qanchaga bermadingiz? Buni 12 million. 12 millionga. Muhammadjon, nimani eslatyapti sizga? Ha? Sarpol, nimani eslatyapti? To'g'ri, suyagi nisbatan har qalay o'xshayaptimi kallalari? O'xshayapti. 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 Ha. O'xshayapti. Xomajon o'zi ham mana shunaqa moldan boqadi, shuning uchun biroz aytib qo'ydik. Endi buni sizning obunachilaringiz, xudo xolasi, Samarqandga borganimizda bir ko'rsatamiz. Aha, xudo xolasi. Kamerani u yoqqa olasiz. Masha akani Masha aka bor-ku. Aka keling, keling, aka keling. Bu yoqqa o'tib qo'ygan. Aka keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima gapki? Xudoga shukr, bizga axir. O'zingiz zo'rmisiz? Rahmat, xudo shukr. Bozorda zo'risizmi? Yo'q, zo'r emas, biz o'rta holdamiz. O'rta holda. O'rta holni zo'ri. Ha, yaxshi, axir. Ammo kamera bo'lmasa, eng zo'ri shu akamlar bo'ladilar, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri aytding. Kamera ma'lumotini bersin. Duxt shunday vashaga tushdi. Ha, bilasan. Bilas. Yaxshi, yaxshi, axir. Zo'r. Chaqib qo'ymaysiz. Hozir chaqib berasiz-ku. Soqolashini siz bormadingizmi? Yo'q, aytmadim sizga. Boshdan qidirdim, chiqmadingiz-da. Chaqam. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling aka. Yo'g'iga endi sizlarga. Voy, ehtiyot bo'linglar. Ha. Ehtiyot bo'lamiz. Biz chorvachilik. Assalomu alaykum. Yaxshisiz? Ko'p kuzatamiz. Rahmat. Soradan tashqari boshqa qurilish sohalarida ham reklama chiqarasiz. Shunaqa, shunaqa ishlab chiqarish, bizneslar, har narsani. Sizlar bo'lmasin, bor bozorlar yurib turibdi-da. Xohlasa, sababchisi bo'lsa, xursandmiz. O'zingiz ko'p chiqaryapsizlar, xaridorlar bozor kelmay qolgan. Hammasi qolgan. Sekin-sekinda endi. Aka, necha pul aytyapsiz buni? Gap yo'q, Sardor. 12 million so'm. Qancha berishdi? 11 million. 11 million. Bo'ylari zo'r, shves paroda. Qulog'i tushiq Qirg'izistonniki. Ha? Qirg'iziston. Xo'p, rahmat. Mana bu yerda mana sichqonat deb qo'yamiz. Nech puldan aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamasdi. Akalar, qornaylar. Shundan keldimmi bu? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanaqa sachmasiz? Mana jupiga. Aka? 7 millionga yo'q. 27 millionga yo'q. Yo'q. Berilmayaptimi yo? So'rayapsizmi? So'rasak sotmayapti. So'ramang. 27 millionga. Bor baraka dedik mana. Real. Bor baraka. Qancha ketdi o'zi? 15 dan bor. 30 dan. 15 dan bor. 15 dan keladi xolos. Zo'r so'rayaptilar. 14 dan olganda. Ha? 14 dan olgan. Qonunisi bo'ldi barakasi. Endi bitta narsa-da.
Viktor, madem bu yaptı bana. Zor. Hacı bilgimi yetti. Hazır hacı bu, hazır. Bana bu yaptı alınan. Bitti narsa da. Yo, o günün arkayızı umma etme. Bu maslahatım. Yo, maslahatım da. Kim öyle gibi böyle yaptı dedik, durursunuz da. Satkan içimizde, et koy dedi be. Yo, bu narsa hazır. Bularga gumon da hozir. To'g'risi, o'ntonsa qaysi mol pulis rost gapirgan? Deyshadi-da. Arqon beringmi? To'g'rimi? Mana qo'l sartarman qorasi. Qaysi? Qorani o'zi. 11.5 million bo'ldi. Yo'q, bo'ldi. O, joningdan bo'lmoqlar nech kundan bo'ldi endi? Hoji bo'y, qaysi biri savdo bo'lyapti? Mana jupi 20 etdi. Mana jupi 20 etdi, bundan katta anchagina. Lekin mana bu 26 dedingizmi? 27. Onu bundan katta onu qaraylar. Sizlar ham avlik bo'lar. Bundan kichkina, lekin 27 bu ham. Bu ham mana jupi 27 bu. Savdosini qarang. Farqini. Muhammadjon, bu bilan uni farqini qarang. Aha. 27, 27. Jupi 27 bo'lyapti. Bu ham jupi 27, buniki ham 27. Nima bo'ldi? Baraka bo'ldimi? Ko'pmi hali? Yo'q-a. Bozoringizni bersin, charchamang. Gap yo'q. Beraman, oshqadan bermayman. Angalga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Bo'lmasa, buqa bozorni boshlaymiz. Boshladik. Kattalarni ham bir ko'rsataylik. Oh. Mana joni dilim. Voy. Pulim ko'payib ketdi, men eshitmaydigan bo'lib qoldim. Mana ularni ko'rib qoldim, aka. Bo'ldi, hozir olaman. E, baribir nomer bermaysiz. Nima keragi bor? Egalari kim aka? Egalari kerak bizga, egalari. Miyostey, sog'lom yechimlar. Gap yo. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Aka, qalaysiz? Qaydan keldi bu jonivorlar? Kasperman aka. O'zimizniki aka. O'zimizniki. Germanski. Qanaqa? Shved aka. Shvedlar. Kurakchini chiqardi, chiqarmadi? Chiqazgan yo'q. Hali chiqarib bo'lmadi. Nech puldan bular? Aka 60 ga kirdi aka bular. 3tasi 60 millionga savdoga kirdi. Nech pul aytyapsiz o'zi? 75 aka. 75 million aytyapsiz. Xo'p, ko'radigan bo'lsangiz, mana shvedlar. Haqiqiy. Bu yog'iga endi bilmadim. Boshqa narsa deyish qiyin. Mana u tuyoq. Xo'p, mana bag'irlari-yu, o'zi-yu, mol sog'lom kavushlar qaytib, mol cho'tki. Mana ikkitasi toza to'qol ekan. Olinda qism ham bor shoh. Lekin 60 millionga mana cho'tki narx bo'pti. Aka, nomeringizni qo'ymasak bo'lmaydi. Xo'p, akalarimiz bor, mana qanaqa shivaslar tozasiga qiziqadigan. Shu akalarimiz doh xolasi olib, mana buni zotini ko'paytirishadi. Xolos. Bu uje mesni bo'libdi, onasini xonada kelib, ha? Mesni bo'libdi. Bu degani bizni issiqqa chidamli, zo'r chidamli moslasha oladi. Chekaydan o'tib kelganlar. Manzilingiz qayerda? Chekayda, Shahidonda. Shahidonda. Nomeringizni ayting, nechta pulga beramiz aka buni? 93li 417 94 74 aka. 93lik 417 94 74. Ismingiz? Marabboy. Arabboy, Arabboy aka. Xo'p, aka nech pul qilib beramiz? Qancha bilan ishimiz bitadi? Aka 75 mujarro, 75 mujar aka. Men ko'p maqtavordim shekilli. Nimaga qimmat aytdingmi? Endi aka haligisiga qarab. Yo'q, haliginda siz 75 million kami bor dedingiz. Kelishtirib beramiz aka. Yo'q, men hozir maqtaganimga ishonmang, bu mollar bo'lmaydi umuman. Yo, sen buni puliga o'rindan boqqan yaxshi. Yo'q, kelishtirib beramiz. Aka kelishtirib beramiz. Yo, seni maqtaganga bir pasta foyda ishib ketmanglar. O'zimniki yaxshi, o'zimni qoraman ichkilar deganda. Ha, sekin hozir o'zingiz boqarak aka bo'lmasa 75 million deydigan bo'lsiz. 75 million kam bor deysiz, 60 million so'radi deysiz. Nech pul ustiga yursa berasiz deyapman. Kelishtirib beramiz. Yo, 70 ga qimmat aka. 70 ga qimmat. O'zingiz boqqan bo'lsangiz, mana bilasiz juda ham yaxshi aka. Gap yo'q, shunchalik boqqanga ham rahmat, lekin mana bitta savolim bor. Endi ayollar uzr, xafa bo'lmaysizlar. Ko'p mol boqadigan akalarimizni mayaga ko'proq osilgan bo'lsa, terror bo'ladi deyishadi.
bu qanchalik haqiqat? Bilmiyorsunuz. Endi bilmiyorum. Bilganlar mana shu narsani yozib yuborasizlar. Bu ayollar iltimos, noto'g'ri tushunmaysizlar. Bu erkaklarga ko'proq savol. Mana shunaqangi gap bor. Sizlar nima deysizlar? Bunga kommentariyada izohlang kutaman. Ammo mollar haqiqatan zo'r nomerlarni qo'yib o'tib ketdik. 1 milliondan 63 ga qilsang, xudo xolasi beradi. 63 ga beraverasiz? Yo'q aka, u nima deme? Molingizcha zo'r emas aka, oyoqlari og'riyapti deyaraman hozir. Yo'q. Endi mash bor aka. To'g'ri sirayish vaqti keldi shekilli Sardor aka mana obunachilarga. Gabi aka. Sog' bo'ling. Yo'g'ini aloqaga chiqar. Akaomi chichi ishdilar. Chichi emas, ko'p ham ishdi. Sardor aka. Labbi. Chaqirish. Bularni. Ha, u yoqdan kelgan. Tushunishim bo'yicha xuddi shunday bo'ldi, lekin gapirmadilar. Assalomu alaykum. Shepim yaxshimisiz? Salomat yaxshimi? Qayerdan olib keldingiz bular aka? To'xtoguldan olib keldim. To'xtoguldan. Qayerdan bo'lasiz? O'zim Qoraqo'rg'ondan bo'laman. Qoraqo'rg'ondan bo'lasiz. Ismingiz? Erkavoy. Erkavoy. Erkavoy akamizlar, bay akamizlar. Aqchasi nech puldan? 14.5 dan bermadim. Siz o'zbekcha so'ylaysizmi, qirg'izcha so'ylaysizmi? Ikkalasi ham ketaveradi. Ketaveradi, ha? Ikkalasi ham ketaveradi, menda ham ketaveradi. Qozoqcha ham so'ylaysiz bilanmi, qirg'izcha ham ketaveradi bizda. Xo'p, nech puldan aqchasiz? Hozir 16 deyapmiz. Ha? 14.5 dan narx qildi ertalabda. G'irt o'zbek ekansiz. Shu bilan qaytib so'ramay qo'ydi. Turibmiz. Turibsiz. Chunki bundan chiroyli-chiroylilarni o'yida orzoroq aytishyapti-da. Shunaqa bo'lsa kerak bu. Eda qimmatmi? Qimmat tushib qoldi. Qimmat tushib qoldi. Kelishtirib berasiz? Kelishib beramiz, xudo xolasa. Nomingizni qo'yib ketaman, mabodo qiziqqanlar bo'lsin. Mol yo'lda ekan, charchoqdi, qaranglar mana. Xudo xolasa yuvoshligiga ham 5. Haqiqiy. Xo'p, kurak yorishdimi, yorgan. Bu degani, siraz yemga tashlayverasizlar. U yog'i dekabrga, yangi yilga chotkin ovozlar bo'lib beradi. Ey, priyam, shunoringlar. Nomeringiz 33lik. O'zbekiston nomeri? Ha, 126. Homus 33lik 126. 24-25. 24-25. Ana shu nomerga telefon qilaverasizlar. Pomeldor ko'chat. Mana mana shunaqangi ko'chatchilar. Bemalol olish mumkin, mumkin, bemalol. Mana buni endi sizlarga. Pomeldori bo'ring. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Guinness rekordlari sohibi ushbu akamiz nomer bermaydilar, shuning uchun aytyapman. Bir safarga nomeringizni beringchi. O'g'lim dedeniki. 95. Aka, nechi bilayapsiz buni? 20 million deyapsiz. Qancha? 20 million kami bor. Aha. Mashaqlar. Buni ham ishqvoshchilikka boqasiz. Oyoqlar, tuyoqlariga to'g'risi oldi orqalariga mana bitta qarab oladigan bo'lsangiz, mana bu yerda shakllangan qarang. Ortiqcha izoh yo'q. Kamerani o'zi sizlarga to'liq chiqib ko'rsatib beradi. To'g'rimi aka? Nech pul so'rashdi? 100 ming kam 18 million. 100 ming kam 18 million savdosi bo'ldi, lekin bermadilar. Bu yerda akamizlar nomerni ham bermaydilar. Mabodo mana shuni olib zot qilib olaman deganlarga qiziqilmaydi. Ammo bozorga kelib, ismingiz nima edi aka? Tolibjon aka deb Novvoz bozordan ana shu boqmalardan qidiraverasiz. Toshbuloqda uya? Ha. Toshbuloqdami rosta? Toshbuloqli akamizlar aloqaga chiqaverasizlar. Demoqchimanki, kelib ko'raverasizlar. Sog' bo'lasizlar. Bitta ko'rsatib beraylikmi? Bu kichkina bolasi ham mana yetillab chiqib ketyapti mana. Juda yosh ekan. O'tdi. O'tdi. O'tdi go'zal. Sifat haqiqiy mana ko'chat. Tuyoqlarni qara. Jonivor. Bo'yi ham zo'r, o'zi ham. Gapiyor. Rahmat uka. Sog' bo'l. Xo'p, yuring tarozini oldiga boraylik va u yerda ko'rsatib o'tamiz. Mana bunday buqalar ham bor bu yerlarda. Xo'p, qanchadan bo'lyapti? Agar ertalab kirganimizda bu yerda buqa bozorida jiccha qiyin bo'lar, shuning uchun bu yoqda olib kelyapmiz. Usmon, qandaysiz? Assalomu alaykum. Qancha muddat bo'l qilgan deb o'ylaysiz? 4 yil. Jonivorni qarang. Egasi kim aka? Sizmi? Necha yil vaqtingiz aka? 6 aka. Qanchaga? 28 yil. 28 yarimga. Buni boqasimi hali? Yo'q,
Soy var aslında. Değil mi? Vesiyin gibi var mıydı? Mesela kız yanım görüp çıkıyor. Öyle yengil boku var mı? Yakşı mı? Yakşı. Yakşı. Şimdi bana erdeminde evinde bu kaçalardan 16-18 bulbu yaptı. Şunu üç etip. Erken hiç bulbu oldu bu? 17.5. 17.5. Aka, bitta savolim bor sizga. Tirikvesiga nech pul bo'lyapti hozirgi paytda? 7400. Tirikvesiga nech pul bo'lyapti? 1.5 ming olgan ashni. Ha, ana 1.5 ming. O'zi o'rtacha nech pul bo'lyapti? 40 ming. 40 ming 38 bo'lyapti, yo'q bo'lmaydi. 38 dan bo'lyapti. 38 dan 42 ming so'mgacha. Go'sht narxi nech pul? 70 mingmi? 80 ming. 80 ming. Men mol go'shti olmaganimga to'g'risi mol go'shtining narxini bilmayman. Mol go'shti 80 ming ekan. 52 yillik hisoblaganingizda ham tirik vesiga bemalol mana 40 mingdan o'rtacha srednyi hisoblasangiz bo'lar ekan. Hop, buqa bozori narxlari shunda. Mol bozorini mana joydari boshqa bo'lgancha 52 yillik hisoblashadi va shu tariqa bemalol bilsa bo'ladi. Bu jivoy vesiga. Lekin gap yo'q ovozga borib. Xo'p, ovoz haqiqatda boqqanga molades, bo'yinga qaraylar. Boqqanga ming rahmat. Xo'p. Hoja aka, sizni o'rganib qopman, yoqqa qarab boryapman. Kattaligini qarang. Buni boqish kerak hali. Rosa boqadigan ekan, tuyog'i richcha og'rib qopti. Tuyog'i og'rigan mol buyog'i o'zgarmaydi-da. Buyog' endi qisirlar, hozir sigirlarga boramiz. Qirg'izistondan ko'pchilik kutgan ona bolalar. Assalomu alaykum. Hormanglar. Nech pullar aytyapsizlar? Ha, mollarlar sizlardan bo'lak. Nech pullar bo'lyapti? Qaysi biri? Sog'lami? Sog'lami? Hamma sog'lom. Nech pullar? 20 million. 20 million. Bolasi novoz. Qornida? Bilmaysiz. Suti bor. Akamizda. Boshimiz kattaroq ekanda. Ashuning uchun omad. Chishni bosganda shuning uchun olmadim aka. Haligi zo'r ekan, mol zo'r ekan. Ko'sta oladigan inson yana bir 5-6 yil oldin hali qilish kerak-ku. Shuning uchun sal yoshroq bo'lganda sraz olib chiqarmoqchi edim o'zi aka. Bitta ko'rishda yelimini ko'rib, "O" dedim-ku. Keyingi safar aka, maylimi? Gap yo'q. Men turish kerak ekan. Bugun? Ha. Akamizlar haqida gapiray turdim. Endi hamma har xil. Assalomu alaykum. Charchamaysizmi? Bu ham Qirg'izistonmi? Qirg'iziston. Mana ona bola. Mana shuni deb turaylik. Biroq ma'lum bo'lar, aytib qo'yasiz. Men desim ko'p. O'g'irlik emasmi? Yo'q, yo'q, o'zimniki. O'g'irlik emas-da, to'g'rimi? Bemalol sotib olasizmi? Ekan. Bo'lar ekan, aka. Zapalda tushganingiz yo'q, olimga o'xshab. Ismingiz olim emasmi? Bo'ldi, bo'ldi, Hasanboy aka. Aka nimadan qo'rqasiz? Xo'p, aytadim. Mali demoqchiman-da, deyil. O'g'irlik bo'lmasa aka, ko'ngil to'q. Xo'p, bolasini ovozcha. Qornida bolasi bormi yo'qmi? 2 oylik ekan hozir o'zi. 2 oylik. Ko'ryapsizmi? Ko'p gapiraman. Qirg'izistonda xonojinlarni olib turganda mana bo'g'oz chiqadi, o'zi sraz yonida bolasi bor, qornida ham bolasi bo'ladi. Suti nechta? Sutini bilmaymiz aka. Sutini bilmaysiz. Yangi keldi. Kavush qaytarib turibdi. Narxini nech pul aytyapsiz? 26 deyman. 26. Bolasi borligi uchun, ham bo'g'ozligi uchun. Nech pul so'rashdi? 22 qilish. 22. Telefon nomeringizni bering aka. Dastavka qilib berasizmi vodiy bo'yicha? Ha, qilamiz, qilamiz. Modrugdan serob. Ayting. 99 lik. Xo'p. 437. 437? 2755. 2755. Alloh rozi bo'lsin aka. Bo'lar ekan-ku. Hasan akamidi? Gap yo'q. Xo'p, bu yog'i akalar bozorni bitta aylanamiz. Hozir ko'rib chiqamiz. Mana bu molni ko'rib, to'g'risi olib boqqilan kelib ketadi. Aka 4 tishmi 2 tishmi? 4. 4 tish. 4 chiqardi. 4 endi chiqardi. Chunki shoxidan mana bilsa bo'ladi buni yoshligini. Jonivorni qaranglar. Suti nechta? Suti 10 ta. Suti 10 ta. Bola novoz. Bola novoz 7 oyli bo'ldi. Qonida yana bor. Qonida necha oylik? 2 oydan o'tib qoldi. 2 oydan o'tdi, 3 oylikka yaqin tekshirib olish so'radi o'ziga. Ha, tekshirib oladi. Jupiga chiroyli qilib necha pul aytasiz? 28 million berishsa, hozir oxiri. 25 so'rashyapti. 25 so'rashyapti hozir. Jupiga. Bozor oxiri, ha. Xudo xolasa aniq
Uzuk-uzuk kıldırma o soradı. Kalingen uzuk. Kalingen. Kalingen. Yukayda ki? Döşeyde, Toraqorganda. Toraqorganda. Nomurlarız? 99'li. 99'li. 532. 532. 89-89. 89-89. Şimdi bak başa ödeyem seyir abim. Allah'ın gelişi var. Hakem'de kim aslında? Ha, billahi ki hakemimizde. Doğru mu? Ha. Gelişi miyiz? Amılcan. Amılcan hake. Demek mol hakikaten zor eken yelinleri masit basit yok. Bes şu, bes şu mu? Şu yok. Tört iş, mol çıraylı. Bana mol korumalı geldiler ki. Mazakalı bana. Ola para odalardan alıp bakış imkaniyeti geldi. Ye gelsin suda kalası. Nömerlerini ayıtıp ettik. Bola uzu gibi uzu taşıp ettik. Faydan zor çıkaralım. Kettik bana ekipte. Savdası bari. Ha, aka. Aka, yild ustiga 200 ming so'm berdim men. Usamsiz oldim mana. Almonida bitta gap gapiraman, begadaga miltiq qadasi bermayman, mash bo'lmaydi, hurmatda qaraman. Qanchaga? 13 ming 200 ming. 13 ming 200 ga qaysi biri? Aka, ona bolami? Ha, 10 ta suti bor janob. 10 ta suti bor, 13 ming 200 ga. Qirg'iziston shivaslardan bo'g'azmas ekanmi? Yo'q. 13 ming 200 ga, 10 ta suti bor. 13 ming 200 bo'ldi aka. Zo'r. Yo'q, endi akalar, sigir bozori. O'zi sigir bozorida mollar ancha saralanib qoldi. Maksimalni hozir ko'rsatishga harakat qilamiz sizlarga. Mana qaranglar. Boyda onasiga yetibapti. Xo'p, sigirlardan qaysi birini ko'rsatadi? Yo'qmi? Bak köprüden kesmeyi başladım bilmesin. Satıldı mı? Satılmadı 16'da. 16'da satılmadı. Sütü ne işte? Sardoruz. Sütü ne işte sütü? 10 litre. Hiç bilmem. Bulacağız kuna hocam. 16'da satılmadı. 5. bana sütü. Yapsın mı? 6 kura. 6 kura yakın. Bana bunu. Siment alçı. Egasi kim ekan bularda? İkinci bola, üçüncü bola. Çarçama. Selamun aleyküm. Yaxşısınız. Yaxşısınız. Sizə keçərsiniz. Ha, zorları var. Üç bola atas. Arası 15 milyon azgıda kəmur var. On hocam. Neçinci bola? İkinci bola. Sütüçü? 6 kura, 7 litre. Aha. Arı üçüncü bola, bolası ne olası? Ne olası ya? 22 kem var. 22 kem var. Sütüçü? Qaysa sog'ishlayekan ha o'zi ham. Biz shuni bilan o bo'ldi. 6 kurak. Ishlan bemo tekshirib olsa, 8 kurak. Bu 6, bu 8. Buni chi chiroyli. Buni bilmadim. Buni narxini nechib aytyapsiz? Bola nomi haqiqiy chiroyli bo'libdi. Nechib aytyapsiz? 22 million qancha so'rashdi? 19.5. 19.5. Qancha savdo yurishni berasiz? 20 ga sotib olaveramiz. Nomerni aytingchi? 94. 94. 174-01-11. 174-01-11. Bo'ldi. Ana shu nomerga telefon qila olasizlar, xudo xolasa. Mana bu yerda yana bitta sotilgani bor. Hozir videoni shu yergacha ko'rganlar bo'lsa, albatta like bosishni bosmagan bo'lsangiz unutmang va videoni davomida qo'y bozorida o'tib ko'rmagan bo'lsangiz o'tib ko'ring. Aka nech pul bo'ldi dasturimizda ham narxlar sotilganlari va sotilmasdan qaytganlarini ko'rishlaring mumkin bo'ladi. Miostech sog'lom yechimlar, xudo xolasa Miostechdan kelgan vakilimiz Miosta Group'dan Muhammadjon birgalikda. Taklif uchun katta rahmat. Chiroyli bozorni xudo xolasa yoritib berishga harakat qildik. Miostechdan bir dona bo'lsa foydalanib ko'ring. Keyingi videolarimizda mabodo ushbu videoni ko'ryapsiz, ertaga yoki indinga bozorlarda ko'rishib qolsak, agar Miostech sog'lom yechimlar deydigan bo'lsangiz, biz bitta flakon, ataga 5 ta flakonda 140 ming so'mdan bir donasi komplekt holatida siz ikkita molga qo'llashingiz mumkin va shuni biz xudo xolasa 5 tasini Miostech sog'lom yechimlar deb biz oldimizga kelgan insonga biz beramiz 5 kishiga. Aynan. Ataga 5 kishi siz ertalabda xudo xolasa albatta bu sizga nasib qilishi mumkin. Qaysi bozorda bo'lishimizni ertangi kun videolarimizda o'zlaringiz fikrlab bilib olishingiz mumkin bo'ladi.